Tinç oyan borakan kö. Mi ya çarçadı büt kö. Oziyam tankta işladım. Bank dediniz mi? Nima hizmet? Tank dedim. Kayıpni buzma. Şu yerde ham tinchlik yok mu? Bemalol dam olaverin. Ko'ngil tortsa kelaverin. Bankdan mısan? Xalq bankdan. O'zimizniki mi, brata? Nima qilib o'tiribsan? Ish payt anhor bo'yida. Tushlik qilib olay dedim. Tabiatni qo'ynida. Miyaga xordiq deganday. Sen ham charchabsan-da. İş ko'pmi deyman-da? İş yetarli hammada. Ha endi xordiq ham kerak-da. Suving ham bormi? Mana aka. Mantello-ku. Yaxshi bola ekansan uka. Uraveramiz endi tikka. Bu yer askiya bozormi? Xalaqt beryapsizlar menga. Tushlikni naryoda qilinglar. İjod qilishga qo'yinglar. İlhom parilaringizni suv parisiga olishdingizmi? Kim bu yoq? Tanishingizmi? Shoir bu, men ukam. Botla uni tochkasi. Har kun shotda akasi. Bu endi nimasi? Ha, joningdan gulg'uncha. Sen jayron, men burgutcha. Sal hovliqman, yigitcha. Bir oilaviy yig'ilibmiz. Choyxona qilsak bo'larkan. Akam-ku. Bu yoqqa kelmasak bo'larkan. A student. Dars anhor bo'ydami? Institut joyidami? Xabar olinglar, oyda bir. A kelin kimni qizi? Niyat jiddiy o'zi. Traktormi buni og'zi? Laqqani cho'chitib yubordilaring. Sal narroqqa borlaring. Baliqchi yetmay turuvdi. Ana oyoqda bitta baliq yuruvdi. Boring o'zingiz o'sha yoqqa. Litsenziya bormi ovga? Litsenziyani ko'rsataman san mijg'ovga. Azab yazab qishloqdan bir kep qoluvdik zo'rg'a. Shaharni bog'i zo'r deb. Hem mojarolaring go'rga. Bu kishi ham shu yerda. Kim otdi? Pachag'ingni chiqaraymi? Oldimga ke, mana u yerga. Abjir yigit ekan. Aytinglar, erkin bozorga. Bamani narsa yozsin. Namuncha senariy chalkash. Anhormi bu bozormi? Shahringda tinch joy bormi? Ketdim mana. Bittaga kamaydik harna. Orqalaringdan yaktinimta chiqindi qolmasin yana. Qosinchi, ko'ray qani. Tabiat toza tursin. Laqqani tutdik mana. Botinglar, bugun baliq xo'rlik. Alvido, baliq xo'rlik. Mana tushlikni ham qilib bo'ldik. Boboku. Xalq banki, labbay xizmat. Nafaqani olib kelmaysanmi? Kesib tashaymi? Kartangizga tushdi-ku, bobo. Qaramanman-ku, obbo. Barakalli o'g'lim, sog' bo'l. Mayli, xalq kutib qoldi. Men ishga qaytdim endi. Qani? Ayting. O'zingizdan bo'lsin. Mijozlarimiz sog' bo'lsin, xalqni dimog'i cho'g' bo'lsin. Mayli, sizlarga omad. Taksi kerakmi, brat? Jimjitlik va nihoyat. Yo'q, endi tamom bari. Maktab o'quvchilari.